Jahonga mashhur oltin odam kim bo'lgan? Nima uchun shov-shuvli arxeologik topilma yuz bermasligi ham mumkin edi? 2,5 ming yil muqaddam odamlar kiyimlarini qanday bezagan? Welcome to Kazakhstan loyihasining yangi ko'rsatuvida bu savollarga javob berishga harakat qilamiz. Находку казахстанского золотого человека. Qozog'istonda oltin odam topilishini tadqiqotchilar ko'pincha Tutanxamon qabri ochilishi bilan taqqoslaydi. Nima uchun bunday fikr shakllangan? Tarixga nazar solish zarur bo'ladi. Bu Welcome to Kazakhstan loyihasi. Men Zakirjon Mamlyutovman. Keling, dunyo qarashni kengaytiramiz. Darasi, Issiq daryosi, Yettisuvning eng go'zal lokatsiyasi. Lekin uning qiymati faqat go'zal manzaralaridagina emas, arxeologik salohiyatida ham. Gap shundaki, o'tgan asr 30-yillarida olimlar daryo sohillarida ko'plab sak mozorlari, qo'rg'onlarni uchratgan. O'tgan 10 yilliklar davomida atigi 10 kilometr uzunlikdagi hududda ulardan 300 tasi aniqlangan. Qanday qo'rg'on? Hozir biz qayerdamiz? Bu qo'rg'onni 2 yil avval tadqiq qila boshlagandik. Bu yil ishni davom ettiramiz. Bu yer shimol-janub o'qi bo'ylab qazilgan. Bu shunday qo'rg'onlarni o'rganish usullaridan biri. Mazkur qo'rg'on o'lchamlariga ko'ra oltin odam topilgan qo'rg'onga to'g'ri keladi. Balandligi 6 metr, diametri 60 metr. Ну где был обнаружен золотой человек? Ну высота его 6 метров, соответственно, диаметр 60. Насколько я знаю, bilishimcha oltin odam topilgan qo'rg'on saqlanib qolmagan. U saqlanmagan. Gap shundaki, Sovet davrida bu topilmaga katta e'tibor berilmagan. Qo'rg'on tuproq ko'tarmasi tadqiqot ishlaridan keyin surib tashlangan. O'rniga avtobaza qurilgan. Qo'rg'onda nasib после исследования кургана была снивелирована, снесена и там была построена автобаза. Bu qo'rg'ondagi qazuv ishlaridan nima kutyapsiz? Masalan, bu tomonida qabr topdik. Qabr chuqurligini aniqlash imkonsiz, chunki bir necha marta talangan. Bu yerda Tianshan qarag'ayi bo'laklarini, kuygan qismlarini qazib oldik. Mozorda podsho dafn etilgan bo'lishi mumkin yoki bir nechta odam ko'milgandir. Marhumlar dafn etilgach, marosimlar o'tkazilib, olov yoqilgan ko'rinadi. Bu tomonida esa talonchilar kirgan joy aniq ko'rinib turibdi. Agar tepasida toshlarni ko'rayotgan bo'lsangiz, demak, aynan dafn etilgan joyga yo'l olgan deb hisoblayvering. Bu yerda mozor o'ngroqdan o'tgan. Biz bu yerda sharqdan g'arb ga qarab qazuv ishlarini amalga oshirish niyatidamiz. To'liq o'rganamiz. Здесь погребальная камера уходит ещё в стенку туда немножко, получается правее от нас. И в этом году мы планируем заложить ещё одну бровку широкую тоже по направлению восток-запад и уже полностью исследовать. То есть вполне. Ya'ni kelgusi bir necha yil davomida qandaydir shov-shuvli yangilik yuz berishi mumkin ekanda. Buni inkor etib bo'lmaydi, lekin qo'rg'onlarning juda katta qismi, deyarli barchasi talangan. Issiq mozorlarini olsak, 10 yillar davomida olib borilgan tadqiqotlar natijasida ularda hatto odam suyaklari ham saqlanib qolmaganini ko'ryapmiz. Birorta sopol bo'lagi oltin topish ehtimoli juda kam. Какие-то фрагменты керамики, соответственно, золото это вообще редкость обнаружить здесь. Eng
qiziqarli topilma 1969 yılda Issiq nekropolini qazish vaqtida qo'lga kiritilgan. Lekin hammasi avvalroq 1963 yildagi tabiiy ofat vaqtida boshlangan. Saratonda to'satdan sel yuz bergan va ko'lni qoplagan. Tosh va loy oqimi havzani yo'q qilib yuborgan. Odamlar jabrlangan. Manzilgohlar suv ostida qolgan. Bir necha yil o'tgach hududni tiklash ishlari boshlandi. Qonunga ko'ra qurilish ishlarini boshlashdan ilgari hududning tarixiy qiymatini arxeologik jihatdan baholash zarur bo'lgan. Kemal Akeshev Bekmuhammed Nurmuhammedov rahbarligida yo'llagan ekspeditsiya qurilishi kerak bo'lgan avtobaza hududini o'rgandi va haqiqiy arxeologik xazina talanmagan mozorlarni topdi. Ma'lum bo'lishicha qo'rg'on diametri 60 metr, balandligi 6 metr bo'lgan. Unda qachonlardir 2 odam dafn etilgan. Bittasining qabrini talonchilardan saqlab qolish imkoniyati bo'lmagan, ikkinchisinikini esa. В погребальной камере археологи обнаружили кости молодого человека. Qabr kamerasida arxeologlar 16-18 yoshdagi yigit suyaklarini topdi. Lekin uning ko'plab oltin taqinchoqlar bilan bezatilgan liboslari alohida e'tiborga sazovor edi. Keyingi qazuv ishlari davomida arxeologlar 4000dan ziyod oltin buyumni yuqoriga chiqardi. Ancha oddiyroq narsalar, sopol idishlar, yog'och va kumush qoshiqlar, loydan yasalgan buyumlar olindi. Marhum uchun tobut Tyan-Shan qarag'aydan yasalgan, uning yoniga uzuk, sirg'a, marjonlar qo'yilgan, hatto ko'zgu ham bo'lgan. Qadimgi saklar tashqi qiyofaga e'tibor bilan qaragan. Altınlar 16 türlü saf altına jasalın. Oltin odam bugungi kunda mamlakatimiz faxri mustaqillik timsollaridan biri hisoblanadi. Uning bosh kiyimida 150dan ortiq oltin qadama bo'lgan. Ular orasida tilla arxar, to'rt tomonga qaragan tilla kamon o'qlari, tilla qanotli ot bor. Taqinchoqlar osmon, yer va yer osti dunyosi timsoli hisoblanadi. Kiyimlarida esa 3,5 mingtadan ortiq taqinchoqlar mavjud. Ularning ko'p qismini oltin uchburchaklar tashkil etadi. Chetlarida hayvonot uslubida yasalgan qadama bezaklar bor. Kamaridagi 16 turli bezak toza oltindan quyilgan. Sovutining ikki tomonida ikkita qilich osilgan. Ya'ni oltin odam sak jangchisi edi. Bo'yniga 3ta zanjir osilgan. Bu esa uning jamiyatda alohida mavqei borligini ko'rsatadi. O'ng qo'lida qamchi tutgan, demak, yaxshi chavandoz bo'lgan. Ot minishi qulay bo'lishi uchun shimining pochasi etiga qo'njiga kiritilgan. O'ng qo'lida quyosh ma'budi surati tushirilgan uzuk bor. Saklar dunyoqarashiga ko'ra, quyosh ma'budi Mitra deb atalgan. Mitra qiyofasidan muhr sifatida foydalanilgan bo'lsa kerak. Muhr esa faqat hukmdorlarda bo'lgan. Shuning uchun oltin odamni hukmron doira vakili deb atash mumkin. Ayni vaqtda bunga tayanib saklar va qozoqlar o'rtasida qandaydir madaniy uyg'unlik va avlodlar uzviyligi bo'lganini ko'rsata olamiz. Oltin odam liboslaridan eng mashhuri o'tkir uchli, balandligi 70 sm atrofida bo'lgan bosh kiyimi. U barslar, tog' ichkilari, hayvon va o'simliklar tasviri tushirilgan oltin plastinalar, qadamalar bilan bezatilgan. Ular orasida keyinchalik Qozog'iston gerbiga ko'chirilgan afsonaviy tulporlar bor. Thank you.
Bugungi kunda Issiq muzey qo'riqxonasida tomoshabinlar uchun 4 ta ko'rgazma zali ochilgan. Oltin odam kashf etilishi va uni o'rganish tarixi, Qozog'iston arxeologiyasi, Sak qabilalari tarixi va madaniyati. Arxeolog Bekmuhammed Nurmuhammedov ekspozitsiya zali va memorial kabineti. Загадка кургана серебряная чаша на которой можно разглядеть Qo'rg'onning bosh jumbog'i 26 ta belgi tushirilgan kumush qadah. Yozuvlar qaysi tilda yozilgani shu kungacha noma'lum. Orxon Yenisi yozuvlarini eslatadi. Ko'plab taxminlar ilgari surilganiga qaramay, hech kim unda nima yozilganini o'qiy olmagan. Issiq qo'riqxonasida muzeydan tashqari yana bir qancha lokatsiya bor. Issiq shahridan 4 kilometr olisda joylashgan O'rikti va Rahat Sak shaharchalari, 20 kilometr janubdagi o'rta asrlarga oid Talxis shahri, oltin odam topilgan Issiq qo'rg'oni nekropoli. Muzey qo'riqxonaning umumiy maydoni 400 gektar atrofida. Полярные круги известны с эпохи неолита. Quyosh aylanasi neolit davridan ma'lum. Saklar ulardan turli diniy marosimlarni o'tkazish uchun foydalangan. Afsuski, bu aylana haqiqiy emas. Uni muzey xodimlari turistlar uchun maxsus tashkil etgan. Topshiriq: labirintni aylanib chiqish va tilak tilash. U albatta ro'yobga chiqadi deyishadi. Yesek shahridagi muzeyning asosiy xazinasi Bekmuhammed Nurmuhammedov yoki bu yerda atashgani kabi Beken og'aning shaxsiy kolleksiyasiga oid buyumlar. Uni shu qadar hurmat qilishganki, kabineti keyinchalik memorial binoga aylantirilgan. Bu yerda Nurmuhammedov byustini ko'rish mumkin. Issiq qo'rg'onlarida topilgan oltin buyumlarning asosiy qismi esa respublika poytaxti Nursultonda saqlanadi. И вот Иссыкский, вот этот золотой человек, он же это же была не центральная могила, это вообще боковая. Aslida Issiqdagi oltin odam asosiy qabrda bo'lmagan, yon tomondagi qabrda joylashgan. Atayin shunday dafn etilgan, keyinchalik markaziy qabr talangan, unga yondashgani esa omon qolgan. Nihoyat shunday narsalar topilgan. Eron shahanshohi rafiqasi bilan kelganida Almatada atigi 2 soat bo'lgan. Vaqt juda cheklangan edi. Shu vaqtning 10-15 daqiqasini arxeologiya institutiga borishga ajratgan. O'shanda bularning hammasi o'sha yerda edi. Rafiqasi shohga sotib ol deb turib olgandi. Lekin xalq mulkini kim ham ularga sotar edi? И так всё это время там и находились. И шахине шаху купи, значит. Ну кто же продаст это достояние народа? Issiq muzey qo'riqxonasi joylashgan Yesek shahriga yetib borish qiyin emas. U Almaty shahridan 56 kilometr uzoqlikda joylashgan. Avtobusda 1 soatdan ko'proq yuriladi. Shahar oldi yo'nalishida tonggi 6 dan kechki 9 gacha 12 daqiqalik interval bilan harakat davom etadi. Shuningdek, shaxsiy avtotransport yoki taksida ham Yesekka yarim soatda kelish mumkin. Мы многого не знаем о далеком прошлом. Кем был золотой? Biz olis o'tmish haqida ko'p narsa bilmaymiz. Oltin odam kim bo'lgan? 2,5 ming yil avval u qanday yashagan noma'lum. Lekin jumboqlarni hal qilishga yaqinlashish, o'tmish nafasini his etish uchun albatta Issiq muzey qo'riqxonasiga borish zarur. Welcome to Kazakhstan.